soxta so'z so'ylamak filmdan yiroq. Chin so'zni yurakdan aytgan yaxshiroq. Hashamdor, ulug'vor binolar ko'rib, diliga shukr indi, vujudga titroq. Hormasin deb javlon uruvchilarga tasanno aytaman quruvchilarga. Manasdan boshlangan eng ezgu amal davom etib borar. O'ngi so'l qadar. Qarang, yo'llar obod, ko'chalar obod, el bormi bundayin yuksak, mukammal. Eng ezgu kalomim jo'shib aytariga tasanno aytaman quruvchilarga. Shu obod vatanning ravnaqi uchun ayamay sarflagan bilagin kuchin, umrini mehnatga baxshida yetgan, intilib, izlanib, hech bilmagan tin. Qo'lim ko'kka ochdim duo qilarga, tasanno aytaman quruvchilarga. Devorga mehrini xish qilib tergan, har bir burchagiga qalbini bergan, el xizmati uchun bel bog'lab mahkam, umrin mazmunini mehnatda bilgan. Ko'ring, dildan mehr bering ularga, tasanno aytaman quruvchilarga. Otasidan meros qolgan kasb-kor, halol mehnat bilan tebratgan ro'zg'or, 50 yoshida ham tinim bilmagan, manmanlik bilmagan tanti bunyodkor. Mehnatda baxtini ko'ruvchilarga tasanno aytaman quruvchilarga. Kim ulkan binolar tarixini chizib, kim tuproqda yo'qdan imorat tuzib, yurtkoriga yarab mehnati bilan peshona teridan marjonlar tizib, vaqt topolmas goho bilin sizlarga tasanno aytaman quruvchilarga. Otajon, kelishing kutgan bolangman, zahmati otamdan o'tgan bolangman. Qovjirab saraton oftoblarida qadoq qo'lingga g'isht tutgan bolangman. Mehringni alishmam tilloga, zarga tasanno aytaman quruvchilarga. Bugun mehnatingiz topmoqda qadr. O'ngingizda mehr, so'lingiz mehr. Yurtiga boshpana qurgan insondan yanada baxtliroq kim bordir axir? Shom sahar zahmatda yuruvchilarga tasanno aytaman quruvchilarga. Sher tuzib tashbihlar novotlaridan, bol tomib so'zlarin qanotlaridan, muruvvat mehrning tafti bor asli, kamoliddin shukur bayotlaridan. Ilhom bergan qalam suruvchilariga kuch, quvvat tilayman quruvchilariga. Haqdan baxt tilayman quruvchilariga. Ey tasanno aytaman quruvchilariga.